Xo'p akalar, yana bitta 2004-yil Matiz chiqib qoldi. Mixidan. Ichki holatlariga kelsak, chexol polilar bo'lgan. Oldi orqasi butun 4 ta detalda kirasi. 4 ta dedingizmi, 3 ta dedingizmi? 3 ta detalda kraskasi bor, balonlar o'rtacha holatda. Motorlariga kelsak. Motorlari yog' yemaydimi? Yo'q. Motorlar yog' yemas ekan. Onasiz, menasiz, oldi orqasi butunidan 3 ta detal kraska, qolgan joyi toza. Yoqilg'isi nima? Gaz ko'rmagan. Benzin. Gaz ko'rmagan. Narxi 2000 bo'lishi. 2000 bo'lishi deyishyapti. Telefon nomerlar 95 95lik 301 301 75 75. 75 75. Telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin.